Assalomu alaykum. U hayotda kam gap, tortinchoq edi. Shu bois jurnalistlarga ham ko'pda intervyu bermagan. Lekin sahnada u yonar edi, yondirar edi. Qalb nolasiga boshqalarni ham sherik qila olar, quvonchdan esa baxtni his qildirish qudratiga ega edi. Bugun sog'inganimiz O'zbekiston xalq artisti, ustoz san'atkor Dilbar Ikromova. Labbay oyijon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tildingizmi oyijon? Voy, man o'lib qo'ya qoli. Mana qarang oyijon. Dilbar Ikromova 1947-yil Toshkent viloyati Bekobod shahrida tug'ilgan. 1970-yil Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutini tugatgach, xuddi shu yildan hayotining so'nggi nafasigacha hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatrida faoliyat olib borgan. Oy tutilgan tunda spektaklidagi Zubarjat uning sahnadagi ilk obrazidir. Yillar davomida sahnada turli obrazlarni jonlantirib, millionlar qalbini zabt etdi. Quloq teshish farz emas, chevak taqish fazil emas, pulni topish fazil emas, g'avg'o solar taksi. Kinoekranlarda har yili suratga tushmasa-da, har bir roli tomoshabin yodida qolar, to'lqinlantirar edi. Kelinlar qo'zg'alondagi sotdi, chimildiqdagi momo shular jumlasidandir. Kichkina jussasi bilan ayolning ojizligi-yu qudratini birdek mahorat bilan namoyon qila olgan. Hey bola, voy nima bo'ldi sizga? Yetirgan. Mening deyapman sizga. Hey bola, nimaga men sizni minaman? Voy o'lay, hey qani o'rningizdan turinga, yetiringa o'rningizdan. Ha kelin bolani o'takasini yorilsin. Yorilsa yorilsin. Voy nimalar deyapsiz? Aylaning, og'ir vazman bola edingiz-ku. Ya, og'ir vazman deb hammalaring meni eshak qilib yomoqchi bo'lyapsizlar. Shu vaqtgacha hech kimga bosh egmadim. Kelinizni mindirib, tez yetirgan olib bormoqchi edim. Aylanay, ha nima uchun bugun kelinim tez aytiradi, a bola? Bir eshagini topsa, bu yerda yurgisi kelmaydi, ya? Kelinni nozi bo'la. Ha, bu noz emas. Bu noz emas. Niyati men ish bo'lsa, hozir minsin. Bu mo'sha. Oyay! Asov otni menga qilishni o'zi bo'lmaydi-da. Ot ketidan ergashgani toy deydilar. Chola ekkan er yigitni boy deydilar. To'san uchun baqaq kecha bilan tepganni tizzasidan bo'yinigacha may deydilar. Keng shamollab keling. Bugun O'zbekiston xalq artisti, ustoz san'atkor Dilbar Ikromova haqlarida suhbatlashish uchun mehmonlar taklif qilganmiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ustoz san'atkor, jozibali aktrisa Rano xonim Yarashova. Jozibali iqtidorli aktrisalarimizdan Nigina xonim Anorboyeva. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rano opa, siz Dilbar opa bilan 30 yil bitta pardozxonada birga yashagansiz desek, menimcha xato bo'lmaydi. Sahnada ham o'ndan ortiq spektakllarda birga faoliyat yuritgansiz. Dilbar opa, siz uchun opangizdek qadrdon desek, mubolag'a bo'ladimi, bo'lmaydimi? Albatta bo'lmaydi, chunki biz uydagi oila a'zolarimizdan ko'ra ko'proq o'sha birga pardozxonada o'tirgan insonlarimiz bilan yoki birga faoliyat yuritayotgan spektaklda band bo'lgan safdoshlarimiz bilan ko'proq muloqotda bo'lamiz, ko'proq ular bilan gaplashamiz. Siz bizdan ham ko'proq bilasiz, teatrdagilar, ijodkorlar Dilbar opani juda yaxshi ko'rishardi, qadrlashardi, hurmat qilishardi. Sizning intervyularingizda ham o'qib qoldim shaxsan o'zim. Ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida bu kichkina jussani ortida
ulkan yurak yashiringan deb yozgansiz. To'g'ri. Dilbar opam shunaqa serqirro ijodkor bo'lganlarki, ham komediyada, ham fojiada cho'qqisiga olib borardilar. Kelinlar qo'zg'aloni spektaklida Nigorani o'ynaganlar. Kelinlar qo'zg'aloni filmida Sottani o'ynaganlar. İkkalasini ham juda o'rniga keltirib o'ynaganlar. Endi yoshliklarida mana shunday o'sha Sotti bilan tanilib, Sotti roli bilan xalq nazariga tushgan Dilbar Ikromova umrini ikkinchi yarmida o'zbigimni momosiga aylandilar. O'sha chimildiq bilan, o'sha qirmizi olma bilan, o'sha o'zbekcha raqs spektakllari bilan momo o'zbek momolarini butunligicha o'sha qiyofasidan tortib nafas olishigacha gapirish maneralarigacha hammasini Dilbar opam shunaqa bir chiroyli ifodalar berdilarki oqibatda momo deganda ko'z oldimizga Dilbar Ikromova keladigan bo'ldi. Ne bu sarı maymun uyga olib kelasan? Buni loqal o'zbekcha gapirishi bilan. Ha, yo'q, hojo, hali hech narsani bilmaydi. Hayda! Hayda! Shamasta bo'ldi. Shamasta bo'ldi. Hamma ko'zga kuladi endi. Здравствуйте! Здрасте! До свидания! O'zbekcha raqs haqida hozir gap ketdi. Niginaxon, siz sahnada biz ham ijodkorlar bilan ko'rganmiz. Birga o'zbekcha raqsda partnyor bo'lib, juda ham ajoyib chiqish qilgansiz. Qaynona kelin bo'lib. Qaynona kelin bo'lib. Bu sahna ortida bir-biringizga yordam qanday bo'lgan? Sahna ortidagi hayot qanday bo'lgan bu jarayonda? Dilbar opam bilan ishlash juda ham maroqli edi. Oson mu, qiyin mıdır? Oson. Energiyalari juda kuchliydi. Va birinchi bo'lib bu spektaklga kirib kelganimda hali student edim, hali talaba edim. Va o'shanda diplom imtihonidan keyin meni Lola opam dekretga mani baxtimga omadimga dekretga o'sha payt chiqib ketganlar Lola Pomeltoyeva, u payt Lola Pomeltoyeva Panamaryova Mashani, Mariyani o'ynardilar. Va Lola opam ketganlari uchun mani qirg'izganlar yoqib ekan va o'shanda Dilbar opa rosa mani qo'llab-quvvatlaganlar. Yosh bo'lishimga qaramasdan spektakl. Katta spektakl. Birinchi. Men uchun katta spektakl. Undan oldin ham o'ynaganman, lekin bosh rollarda, lekin bosh roldagi birinchi katta spektaklim bu o'zbekcha raqs bo'lgan. Va tomoshabinlar ham juda ham yaxshi qabul qilishgan va o'shandan keyin bir marta o'ynaganimda yo'q Dilbar opam o'zlariga shu darajada yaqin qilib olganlarki, keyin ikkinchi marta sahnaga chiqqanimda bir haftadan keyin xuddi bir cho'mla Dilbar opam bilan anchadan beri o'ynayotganga o'xshab o'ynaganman. Ajoyib bo'lgan. Energiyalari juda kuchli edi. O'zlari kichkinagina bo'lsalar ham, hayotda yoshgina ko'rinsalar ham, lekin sahnaga chiqsalar juda bir katta ayolga aylanardilar. Siz menga nimaga ko'p-ko'p yomon ko'rgan? Men Dilbar kola kartoshka pishirdi. Yomon dedi. Yedi. Men Dilbar kola tukum pishirib berdi, tukum. Yomon dedi. Yedi. Men chuchvara pishirib berdi, pelmen. Yomon dedi. Yedi. Oyi, yomon bo'lsa meniki, siz nimaga yedi? Maryamjon, men seni yomonlayotganim yo'q, borini aytdim. Да, конечно, мен плохны ямон пошырган. Ямон пошырдин, аталак койдин, кутылдым ма? Ямон болся, сіз не мога еды. Мана шу өзбекча рақ спектакль қойылган күндан башлап, umrlarini oxirigacha o'sha oxirgi marta o'ynaganlarda ham men shu spektaklda Dilbar opam bilan birga o'ynaganman. Rolim kichkina bo'lsa ham, lekin
esda qoladigan har safar sahnaga chiqishdan oldin chunki men sansirab gapirardim. Sahnaga chiqishdan oldin Dilbar opa, Dilbar opa chunki men o inson juda ham yaxshi ko'rganman. Sansirayman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Sansiravering. Siz qancha menga do'q qilsangiz, baqirsangiz, men shuncha yaxshi bo'ladi meni holatim. Ko'zlariga yoshlar kelib ketardi. Men qo'limda gazeta bilan shunaqa bir vajohat, amaldor ayol. Amaldor ayol. Kimsan sen, qoshinga o'sma qo'yib, dupi tikib o'tirasan. Masalangni bu yerda ko'raman sanlarni deb nima qilganim sari Dilbar opam o'sha holatda bo'lardilar. Butun zal, butun tomoshabin o'sha Dilbar opam bilan birga qayg'urardi. Qayg'urardi-da. Har safar uzr so'rardim. Har safar uzr so'rardim. Terim boshlanganiga necha kun bo'ldi? Yo'q, hozir chiqamiz oyi. Terim boshlanganiga necha kun bo'ldi? 10 kun bo'ldi. 10 kundan beri nima qilib o'tiribsizlar terimga chiqmasdan? 10 kundan beri terimga chiqmasdan nima qilib o'tiribsizlar? Oya! Qarang! Do'ppi tikib qullayapti-da bular, do'ppi tikib qarang! Ko'rsatib qo'yaman sallaga do'ppi tikishi. Ko'rsating bir. Biz bitta grimxonada turganimiz uchun, pardoz xonamiz bir bo'lgani uchun gastrolga borsak ham albatta bizga bitta xona berishardi. Dilbar opam shunchalik maydonda kamtarga kamol degan gapni shunda ko'rganman. Dilbar opamga eng birinchi VIP xona, chiroyli xona Dilbar opamga berilardi. Va sizga ham shu bilan. Dilbar opam xonasida biz oldilarda siz. Albatta, shunaqa yaxshi xonada, yaxshi nima qulayliklar bor joyga Dilbar opam joylashtirilardi. Chunki bunga haqli edi u inson. Shunga yarasha mehnati, zahmati bor edi u insonni. O'sha Dilbar opam bilan hali aytdingiz-ku, haqiqatdan juda ko'p birga muloqotda bo'lganman. Yoshligimda o'sha 80-ninchi yillar oxirlarida onalari Alloh rahmat qilsin, Jamila onamiz meni qizimdirdilar. Men Dilbar opamkida juda ko'p bo'lardim birga. Ovqat qilardik, ovqatlanardik, yig'lashardik, sirlashardik. Dilbar opam bizga kelardilar. Mana shu men katta qo'rg'onlikman, Samarqand. Hamma qarindoshlarimni biladilar, chunki juda ko'p borardilar. Shu onamni uyida nimaki bir ma'raka, bir yig'in, to'y, tantana bormi, Dilbar opam meni xuddi nima deydi, Fatima Zuhriday hamrohim edilar-da. Men Dilbar opamni albatta olib borardim. Lekin kadr ortida mana shu savolni ko'yingizga beraman. Kadr ortidagi ayol boshqachayu sahnadagi Dilbar Ikromova boshqachamidi? Shunday. Shunday edi. Negina aytib ketdilar-yu, sahna ortida, hayotda suhbatlashsangiz xoksorgina, tortinchoq. Kam gap bo'lganlar. Kam gap, lekin sahnaga chiqqanda sherga aylanib ketardi ular. Shuncha ko'p so'z yodlash kerak ediki, mana shu o'zbekcha raqs o'zida ham, qirmizi olmada, kelinlar qo'zg'olonida mihrobdan chiqqan hammasida so'zlar juda ham ko'p. Lekin xotiralari yaxshi edi. Sahna ortida ham jon saray bo'lib turardi. Hamma narsalar joyida bo'lishi kerak. O'sha juda ko'p yuraklar teatrda ham mazalari bo'lmay qolgan. Tez yordam chaqirgan paytlarimiz bo'lgan. Aynan spektakl vaqtida. Spektakl vaqtida o'zbekcha raqs paytida ham kelib tez yordam o'sha muolajasini qiladi, chiqadilar-da, kartinani o'ynaydilar, yana qaytib chiqib yana muolaja oladilar, mana shuni qilib ham o'ynagan paytlari bo'lgan Dilbar opam. Lekin taqdirlaridan ijod tarafdan xursand bo'lganlar.
Çünkü Dilber opa'ma bilasizmi aktyorlarni kuzatsangiz hammasi ham pillapoyani 1-chi, 2-chi, 5-chi, 10-chi siga borgandan keyin endi ma'lum bir yoshga yetgandan keyin sekin odam barib xohlaysizmi yo'qmi? Sekin yana sal ortga qaytishga boshlaydi, iloji yo'q. Har doim odam qahramonni o'ynavermaydi. Lekin shunaqa baxtli aktrisalar borki, buni misolda Dilber opa misolda aytaman, ular yosh katta bo'lganda ham qahramon obrazida qolishdi. Qahramon rolida qolishdi. O'sha cho'qqida turdilar-da, o'sha ketishlari ham o'sha cho'qqidan ketdilar. Taniqli dramaturgimiz Erkin Xushvaqtov aynan o'sha Chimildiqda Dilber opa uchun momoni yozganlar, dublyorlari yo'q edi. O'zi Dilber opa ko'p spektakllarda dublyorlari bo'lmaydi, chunki Dilber opani darajasiga yetkazib o'ynash mumkindir. Lekin Dilber opamdagi qilib o'yna olmaydi. Dilber opam ichida shunaqa bir izuminka deydi bizda, nyanslari bo'ladiki, uni qaytarib bo'lmaydi. Shunaqa betakror deydi, betakror. Shirin qiliqlari ko'p edi. O'zbekcha raqsda ham juda bir o'zlariga yarashadigan, meni erkalatadigan yoki menga meni urishsalar ham, masalan, endi men rus kelinman, rus kelinni o'rgatish o'zi bo'lmaydi. Hattoki meni urishganlarida ham shunaqa bir mehr bilan urishardilar. Va shunaqa erkalatib o'zlarini izyuminkalari bor edi. U narsani qaytarib bo'lmaydi. Va bu narsa masalan men partner bo'lib ishladim. Ayniqsa men bu pandemiya paytida ham biz serialda birga rol o'ynadik va shu oxirgi yillar ham Dilber opam bilan ko'p ko'rishdim. Karantin paytida ham, hattoki teatrimizda ishlamaganda ham seriallarda ko'p birga rol ijro qildik. Chunki o'sha kasalxonaga tushib qolgunlarigacha ham Dilber bilan ishlaganlar. Ishladilar. Syomkada bo'lganlar. Syomkalarda bo'ldilar. Ishladilar va o'shaning uchun juda bir qattiq o'rganib qolganimgami hammamizni yoki teatrimizda ketma-ket shu odamlarni yo'qotganimizgami juda ham qattiq ta'sir qildi. Nima harakat? To'yiga harakat. Erga kim tegadir? Kumush buva? Kumush buva kuyovini yoqtiradimi, yo'qmi? Bu to'g'rida uning fikrini bilish kerakmi, emasmi? So'zlash ham kerak emas, bildirish ham. Nega? Chunki odat shu. Meni ham erga berganlarda senga o'xshash rasa yig'laganman. Ammo ichimda nikoh kunini tezroq kelishini kutib o'lganman. To'xtatim tugadi, opa. Ortiq so'zlamangiz. Bir ko'rsang edi kuyovni. Bir ko'rsang edi. Rol tanlaganmilar? Ha, rol tanlardilar. Ha, tanlardilar. Spektakldan mı yoki serial, badiy filmlardan? Hammasidan menimcha. Badiy filmlarda ham. Filmlarda albatta tanlash huquqimiz bor hammamiz ham. Lekin spektakllarda ham Dilber opam juda qattiq qarardilar bu narsaga. O'zlari ichki hissiyotlari bilan ma'qul ko'rsalar qotirib o'ynardilar. Salbiy rollarni ham o'ynashni istaganmilar? Salbiy rollari bor, lekin Dilber opamda salbiy rollari tomoshabin uncha eslolmaydi. Salbiy bosh qahramonni jonlantirganlarini. Yo'q, mana o'sha nimada ufqdagi rollari ham sal nimaroq edi, xarakterni deylik. Negida aytganda o'sha salbiy so'zlarni ham, xarakterni joylarini ham ichida bir shakar joyi, shirin joyi bo'lardi-da. Bilasizmi? Yomon ko'rib qolmasdingiz-da? Ha, yomon ko'rib qolmasdingiz. Chayonda mana oxirgi mana shu pandemiya yili Chayon degan teleserialda birga rol o'ynadik. Karantin biroz yumshagan paytlarida o'sha yerda salbiy onani rolini ijro qildilar. Baxtiyor mani turmush o'rtog'im o'ynadi. Baxtiyor Yusupov man xotini. Bular mani katta qaynonam juda bir yomon rolda chiqdilar, lekin o'sha rol nimaga rozi bo'ldingiz desam, anaqa mayli bir ko'ringlar, shunaqa yomon xotin qanaqa bo'lar ekan menda
yo'qotdi menga o'ynashdi, prosta anaqa geldi. O'tgan kunlar spektaklda ham salbiy rol, lekin o'sha yerda ham o'sha mittigina bo'lib o'sha shirin joylar bo'lardi-da. Kulgi ketardi. Istasiz, istamasiz tabassum yuguradi yuziga. Shunaqa ko'p aytardilar-da, "Rano, shunaqa siz chiroylimi, chiroyli emasmi, Dilbar opa? Siz shunaqa istarali ayolsizki, siz o'zingizni bilmaysiz. Siz juda ham chiroylisiz, chiroylimanmidirlar?" dedim. Voy, voy, voy. Voy, belim. Voy. Voy. Kalitni qayerga qo'yibman? Xudoyim qursin. Kalit qurg'ur qayerga qo'yishim mumkin? Tom ketib bo'ldi o'tsin. Hozir biror talaba kelib qolsa nima qilaman? To'xta bolam, to'xta. Assalomu alaykum. To'xta. O'qituvchingga ayt. Yotoqxona dorilangan. Dars tugamaguncha yotoqxonaga kirib bo'lmaydi. Karantin. Dilbar opa umrlarini, kuchlarini ikkita narsaga fido qilgan inson. Bittasi sahna, ikkinchisi mana shu o'g'illar Murodjon. Butun hayotlarini o'g'illarga bag'ishlaydi aytdilar. O'g'illarini baxtli bo'lishini, jamiyatda o'rnini topishini juda ham xohladilar va albatta bunga qaysidir ma'noda erishdilar ham, chunki institutlarni yaxshi bitirib nufuzli joylarda ishladi. Murodjon onasini izzat hurmatini o'rniga qo'ydi. Oxirgi daqiqalarigacha onasini nima deydi, duosini olish baxti nasib etdi bu yigitga. Nabiralari ham bor. Nabiralari katta bo'lishyapti. Ular Dilbar oyim, Dilbar oyim deb duolar o'qishadi. Bilasizmi? Ruhlari shod bo'lsin deb. Dilbar opam umrbod o'zi ziyoli, o'ziga to'q yaxshi oilada tarbiya topdilar. Opa singillari ham, aka ukalari ham hammasi nufuzli joylarda ishlaydigan, oliy ma'lumotli, elda bir aziz va mukarram bo'lgan yaxshi insonlar. Singillari ham. Mana Obid Yunusov juda ham ko'p intervyularida Alisher Navoiyni o'ynagim kelgan, orzuim bo'lgan deb gapirganlar va yana boshqalar armon bilan bu dunyodan o'tishgan. Lekin Dilbar Ikromovani sahnada o'ynolmay qolgan obrazlari, rollari bormidi? Armon bo'lib qolgan. Qarang. Shu rus dramaturgiyasida hamma bilmayman. Chet el dramaturgiyasida nimanidir bir narsani aytgan edilar menga. Men hozir islomayapman. Shuni o'ynamadim-da deganlar esimda bor. Roma Julietta qo'yilganida men Julietani o'ynardim. Juda ham xolim, agar Roma Julietta qo'yilsa, sen albatta Julietani o'ynagin deb aytganlar menga bir marta. Demak, shunda bir vaqtlar yaxshi ko'rganlar, yosh vaqtlar. Shu xolaganlar o'sha armon endi armonmi, lekin niyatlari bo'lgan shu Julietani o'ynash. Endi ba'zan Dilbar opam urishardim. O'ta kamtarligiga, mamanlikka kirib, noto'g'ri qilyapsiz deb qo'yardim-da. Masalan, nima ilgari shunaqa bo'lardi 27 martda teatr kunida bütün Toshkent shahridagi hamma teatrlar jamoalar yig'ilib kimdir o'sha eng yaxshi ayol obrazi uchun, eng yaxshi erkak obrazi uchun hatto o'sha narsa berilganda ham kelmay qolgan paytlar bo'lardi Dilbar opamni. Tanlov bo'lganda? Ha, o'sha yo yutgan bo'lardi, men Dilbar Ikromov tili Dilbar opam yo'qlarda, keyin Rano yarashib chiqib Dilbar Ikromov bo'lib olishga to'g'ri kelgan paytlari ham bo'lgan. Shunchalik ataylab kelmasdi. Shunaqa qilardilar, tortinchog'idilar. Ha, tortinchog'idilar hayotda. Hech qachon bir hayotda juda bir anaqa biroz tortinchog'roq edilar-da, unaqa hattoki boshqa gastrollarda ham hech o'ynaganlarini ko'rmaganmiz. Lekin endi o'sha kuni Andijonda shunaqa chiroyli o'ynaganlar, o'zbekchani juda chiroyli o'ynaganlar. Yoshli chetda turib shunaqa tomosha qilganmiz, maza qilganlar-da, o'zlari maza qilganlar, hech esimizdan chiqmaydi. Va har doim kimdir ismini chaqirganidilar, mana masalan Niginajon derdilar qo'shimcha bilan. Niginajon, Niginajon,
Nigina jon yoki Baxtiyor partnyorimmi Baxtiyor jon xon degan qo'shimchalarni ko'p ishlatardi. Chunki ziyoli oilada o'z ziyoli oilada. Dilbar opam yana bitta odatlari bor edi. Hech kimga tanbeh bermasdilar. Ha. Hattoki joy kelsa ham. Joy kelsa ham. Men o'g'limni ana shuning uchun juda ham hurmat qilaman. Xo'sh. Agarda u biron yo'q, men o'g'limni ketidan mana shunaqa chiroyli qizga yuraversa, izidan qatorlashib yuraversa, ko'nglim tog'day ko'tarilib ketaveradi. Nima deydi, nima deydi? Tog'day. Menam tog'day deb o'ylabman qarang. Juda ajoyib yigitchi ekan. Shunda uylanishga pishib turibdi ekan. Ana shu jihatdan men o'g'limni juda hurmat qilaman. Agarda biron qizdan qutulmoqchi bo'lsa, unga uni restoranga olib boradi. Marvarit beradi. Tilimizni bilamiz. Men ham marvaritni juda yoqtiraman. Marvarit. Ammo pulini mendan oladi. Pulini men beraman. Men. Ustoz san'atkorimiz, jozibali aktrisa Dilbar Ikromovani yodga oldik. Ruhlari shod bo'lsin. Onalarini, yana boshqa bir qator ustozlarni ham esga oldik. Oxiratlari obod bo'lsin. Sizlarni umringiz uzoq bo'lsin. Biz hali mana shu turkum ko'rsatuvlarimizda davom etamiz. Yana yangi xotiralar bilan sizlarni chaqiramiz. Kelganingiz uchun tashakkur. Rahmat. Yana bir bor xush kelibsiz. Yana bir bor sizga katta rahmat. Nilfarxon, chunki o'tganlarni eski olish, yoshi ulug'larni qadrlash, bir-birimizga bo'lgan mehr, munosabatimiz, yaxshiligini izhor etib turishimiz bu bizni mentalitetimizga xos bo'lgan bir chiroyli, juda chiroyli urf-odat deb bilaman men. Sog'inamiz deb. Sog'inamiz, har doim sog'inamiz. Sog'inamiz, sog'inch ko'rsatuvimizning nomi ham sog'inch. Rahmat. Rahmat sizga ham. Rahmat, sog' bo'linglar, rahmat. Sobit hazratlari, bir kishidan olmani halol etib yeganlar uchun Allohim Imom Azam hazratlaridek farzandlar ato etgan ekan. Iloyo sizlarga ham bolajonlarim, sizlarga ham bolajonlarim mana shu ulug' zotlardek farzandlar ato etsin. Canım atıp bana indi bir çilem olmanı karar ettim. O'zbekiston xalq artisti, ustoz san'atkor Dilbar Ikromova 2020 yil 73 yoshida nafas olishdan to'xtagan bo'lsa-da, u yaratgan obrazlar hali uzoq yillar xotiralarimizda, ekranlarimizda, qalbimizda yashaydi. Telekanalimiz xazinasida bunday javohirlar ko'p, demak uchrashuvlarga sabablar bisyor. Bizda sog'inch va sevinch orasi yaqin. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.